Hammaga salom, hurmatli obunachilarim. Kommentariyalarda juda ham ko'plaringiz yana darslik chiqaring deb yozibsiz. O'sha sababli sizlar uchun bugun video darslik qilishga qaror qildim. Bugungi temamiz komplimenti, ya'ni maqtov va xushomadlar. Ayniqsa yigitlarimiz uchun juda ham kerakli so'zlar ishlatiladi. O'sha uchun ko'rib boramiz. Мне нравится ваша прическа. Менге сізні соч тұрмайгенгіз йоқты. У вас великолепный вкус в одежде. Сізнің кейнеш дедіңгіз яқшы. Какая вы очаровательная девушка. Сіз жүді чыройлы қызсыз. Спасибо за комплимент. Мақтау үшін рахмат. Спасибо за прекрасный день. Аджойып күн үшін рахмат. Спасибо, что встретили меня. Мені күтіп алғаныңыз үшін рахмат. Вы очень добры. Сіз жүді мехрибонсыз. Я очень вам благодарен. Мен сізден жүді миннатдорма. Извините за беспокойство. Безавта қылғаным үшін узур. Я вам обязан. Сізден қарыздорман. Mana hurmatli obunachilarim, video o'z nihoyasiga yetdi. Mani birinchi navbatdagi maqsadim sizlarga foydali video chiqarish. O'ylaymanki, sizlarga foydali va unumli video chiqara oldim. Yoqgan bo'lsa like bosing va albatta kanalimga obuna bo'lib kuzatib borishda davom eting. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Спасибо за внимание. E'tiboringiz uchun rahmat.